alaykum, Omad kanalining aziz obunachilariga. Mana sizlarga bo'g'ozlardan olib kelib berdik. Mana sizlarga zo'r rossiyskiyni zo'rlaridan olib kelib berdik. Mana gibriddan deysizlarmi? Suti tug'sa 30 ta bo'lsin deysizlarmi? Tug'masa 30 ta bermasa qaytarib olib kelaverasizlar. Dastlabkasiga kuymaymiz. Yelinlari ham to'rt joyida mana. Nima deyapti? Akalar, like va obuna, komment. Mana molimiz ham kichkina bo'laycha mollardan. Mana yemlari qolmadi уже. Ertalabki yemi mana poxol berib boqyapmiz. Poxolni silosga aralashtirib bersalar gupillatib qorda yab chiqaveradi. Mana mollarimizga bittadan laykni bosib, komment va obuna. Nima deyapti mollarimiz? Mana. Shoqilari ham o'ziga yarashgan mollar olib kelib berdik. Mana bu mollarni tayinlab, tayyorlab olib chiqsalar ham u 2 haftada, 1 haftada taydi solib tug'ib bo'ladi. Dimlasalar. Aka ukalar hozir. Mana aka ukalar kimga kimga shunaqa mollar nasib qilsin desa, bittadan laykni bosib, komment va obunani gumbulatib qo'yaverasizlar.